Bu hajivchi Ukraina prezidentlik saylovida eng oldinda ketayotgan nomzod. Volodymyr Zelenskiy allaqachon teleekranlarni egallab ulgurgan. Здравствуйте. Доброе утро, господин президент. Ukrainada hayot go'yoki sahnadagi kabi ajabtovur. Zelenskiy teleserialda prezident bo'lgan o'qituvchini o'ynaydi. Korrupsiyaga botgan Ukraina siyosiy tizimi haqida aytgan gaplari juda ommalashib ketgan. Выбираем меньше. И так 25 лет подряд. Ты знаешь, что? Hajivchining hayotda prezident bo'lishga intilish ham teletomoshaga aylanib ketdi. Ko'pchilik uni o'zi o'ynagan qahramon, teleprezidentga o'xshatadi. Hayot haqiqati va sahna tomoshasi o'rtasida esa farq yo'q. Teleprezident boy va qudratli Ukrain korchalonlariga qarshi kurashadi. Ammo hayotda uni milliarderning qo'g'irchog'i deb ham ataydilar. Zelenskiy tomoshalari Igor Kolomoyskiyga qarashli telekanalda ko'rsatiladi. Uning kanali saylovoldi jarayonini juda keng yoritmoqda. Biroq janob Kolomoyskiy hozir Ukrainada emas. U Ukrainadagi eng yirik bankdan milliardlab dollarni o'marishda ayblanadi. Я никакая не игрушка в руках Коломойского. Не был бы игрушкой, честно говоря, ни в руках ни одного из этих людей. If you're a man of principles, yes. Why are you working for a man who the anti-corruption authorities say has stolen all this money from the people of this country? Все каналы у нас принадлежат олигархам. Все крупные предприятия принадлежат этим группам. Получается, что мы все люди в Украине, 40 миллионов людей без принципов, мы все работаем на этих предприятиях. Ilk natijalar tasdiqlansa, Zelenskiy uchun faqat bitta raqib qoladi. U 21 aprelda joriy prezident Pyotr Poroshenko bilan bellashish.